assalomu alaykum bu санузелni eshigi ko'pchilik сaнuзel eshik qilganda ge <laughs> yarmini guluxo yarmini oynalik qilib qiladi ikki qavat oyna qilishadi gulli qilib ming ikki qavat qilganda ham e, ichkaridagi sharpi shundoq ko'rinib turadi e, yarmi guluхой yarmi oynali eshikda man unaqa eshikni umuman maslahat bermasdim man mana bunaqa variantni maslahat berardim санузел ikki e, cheti guluxой o'rtasiga uski. ikki qavat oyna qilib bundan ham yorug'lik tushadi uy e, ichiga sanuzелni ichiga e, ham masalan chiroq yoqqanda ichkarida odam borligi shundoq bilinib turadi ho'p yarmi gluxo yarmi oynali eshigimizni ko'p machitlarda ham kuzatamiz odamga sal noqulaylik tug'diradi o'shaning e, uchun man mana bunaqa variant yani eshikni maslahat berardim yoki hammasini gul xo'y yuborish kerak yoki yana bitta variant tepadan o'ttiz santimetr tushirib turib oynali qilib past qismini gulxo' ham bo'ladi chiroyli chiqadi lekin bu variantimiz mana sinovdan o'tib yasalib qo'yilganligi uchun e, manimcha yomon chiqmagan ham chiroyli ham e, hijolatchilikdan odamni ancha asraydi maslahat beraman